Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Sizlar uchun hali bozorga chiqmagan navbatdagi pul topar avtomobillarimizdan ko'rsatib o'tishda davom etamiz. Juda ko'pchilik obunachilarimiz koreyski labolardan ko'rsating Oybekjon deganlar uchun mana do'stlar, sizlar uchun mana holati sostayanasi yaxshi bitta koreyski labodan topib qo'ydim do'stlar. Mana ko'ringlar, hozir men sizlarga ushbu avtomobilimizni texnik holatlarini tanishtirib o'taman do'stlar. Ma'qul kelsa mana ekranda egalarining telefon nomeri, bemalol shu nomerlarga do'stlar tez aloqaga chiqib olasiz, sotib ketib qolmasdan do'stlar. Mana ulgurib qolinglar. Unda bo'lsa do'stlar boshlaymiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan shu haqiqiy koreyski labolarimizdan ekan do'stlar. 120 000 km yo'l yuribdi. Kraskalari qanaqa desam, kraskalari ham pashti top toza, bemalol kelib ko'rib tekshira olishadi deyapti. Motor, korobka, mostida umuman aybi kamchiligi ishi yo'q deyapti. Propanda, zavodskoy propanda mashinamiz deyapti. Tent portlariga ham ruxsati bor. Mana tentlar ham shu koreyski tentlardan tunikalar qilib qo'yganmiz. Tayyor ishlab turgan, yurib turgan mashina deyapti. Xohlagan ustalarni olib kelib minib ko'rib tekshirib mana yoqsa mana olib ketishaveradi deyishyapti. Narxiga do'stlar 8500 dollar kelishtirib beramiz deyishyapti. Ushbu labomiz do'stlar Toshkent viloyatida turibdi. Mana ko'ringlar, agarda ma'qul kelsa mana shu ekrandagi nomerlar bilan bog'lanib qolgan kamchilasini mana borib ko'rib tepasida turib mana shu avtomobilimizni xarid qilib olishlaring mumkin. Aytgancha do'stlar, sizlarda ham mabodo shunga o'xshash sotiladigan texnikalar bo'lsa bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz. Bozorda do'stlar ko'rsa 5ta 10ta odam ko'rish mumkin. Lekin bizda onlayn bozorimizda do'stlar kamida 5000, 10000, 100000ga yaqin odam ko'radi do'stlar. Sotish koeffitsiyenti bizda yuqori. Sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa tepadagi raqamlarga murojaat qilinglar. Onlayn reklama qilib beramiz. E'tiborlar uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan men Oybek Ashurov bo'ldi. Keyingi videolarimiz orqali ko'rishguncha xayr-sog' omon bo'linglar.